Lekin jim. Bugun sen gapirganda tinglasin hamma. Bugun sen kuylaganda yig'lasin hamma. Yig'lasin hammasi, ey. Bugun sen so'nggi bor o'zing haqingda aytmagan gaplaring aytgin. So'ng ular so'rashadi qayt deb, sen esa to'lganing aytgin. Mayli, yomon ko'ring meni, lekin sabab ko'rsating. Tugadi deb fursating baxtlilar orasida. Buring yana yuzlaringizni, nohaqligim ko'rsating. Ichimdan bu 4 satr hayotim qafasidan. Lekin bilaman o'zimni asli nelardan o'tganim. Kim turganin yonimda, qay holda men yutganim. Tinimsiz bu harakatni natijasin ko'rmadim. Necha bor asabda axir qon bilan devor bo'yadim. Necha bor aldab o'zimni harakat va sabr deb. Kaltalik qilganda qo'lim majburan tilimni tiyib. Turishimiz zaiflikka yoyishganda naqadar. Holatim og'ir edi-yu, lekin o'zga dardini tinglash uchun kuch topaman gap o'zimga kelganda. Ocholmaysiz og'iz, balki shu uchun yolg'iz turaman qaddim ko'tarib qolib go'yo qarovsiz. Yurakdagini yozdim bugun ko'nglingizni xo'rlab, ayovsiz. Charchamadingmi, yuragim, o'zingni xo'rlab yashab? Qo'y o'zlariga tashlab, ular endi yosh emas. Mos emas buni bari g'azab yoki sevgi. Sen ham asli tosh emas, ular bunga chidolmas. Bilolmas ular asli ular bo'lsin yaxshi deb. Tinimsiz tunu kun hayotimni naqshi deb. Parchalanib ketganingda og'risada jim eding. Og'risada jim eding, sen og'risada jim eding. Ke yurak, turmagin jim. Bugun sen gapirganda tinglasin hamma. Bugun sen kuylaganda yig'lasin hamma. Yig'lasin hammasi, ey. Bugun sen so'nggi bor o'zing haqingda aytmagan gaplaring aytgin. So'ng ular so'rashadi qayt deb, sen esa to'lganing aytgin. To'g'ri, yoqmaydi sizlarga aytsam o'zim haqimda. Men to'lganda yana ichim. Bu xuddi egoizm, keta olmaysan kechib. Hammasi yaxshi deb yana aldagan paytim kechir. Bir kun tugatib barchasin ketaman yo tezdan o'chib. Hech bo'lmasa haqiqiyman, dardim olmadim ko'chirib. Shu dard bilan qoldim hozir uslubimga moslashib. Чем выдумка tekst qilgandan o'zim haqimdagi yaxshi. Yelkama yelka turganlar endi o'zidan ortmaydi. Ko'paygan bu ustki ko'ngla kimni tili sotmaydi. Jigar, родной, ulfat, do'st. Bu gaplarni ishlatishda ishi tushsa boplaydi. Yelkama yelka turganlar bir kun kelib mot deydi. Hamma jon azobda bo'lsa qutuling ot deydi, ha. Hamma jon azobda bo'lsa qutuling ot deydi. Yolg'oni yo'q yana ichimda borini yashirsin bu maskan. Inson yegan insonlarda insonlik bo'lmaskan. Men o'zim treklarda aytganim boshqa-yu, qalb esa toshmaskan. Dardi bor insonni tunlari uyquda o'tmaskan. Ke yurak, turmagin jim. Bugun sen gapirganda tinglasin hamma. Bugun sen kuylaganda yig'lasin hamma. Yig'lasin hammasi, ey. Bugun sen so'nggi bor o'zing haqingda aytmagan gaplaring aytgin. So'ng ular so'rashadi qayt deb, sen esa to'lganing aytgin. Ke yurak, turmagin jim. Bugun sen gapirganda tinglasin hamma. Bugun sen kuylaganda yig'lasin hamma. Yig'lasin hammasi, ey. Bugun sen so'nggi bor o'zing haqingda aytmagan gaplaring aytgin. So'ng ular so'rashadi qayt deb, sen esa to'lganing aytgin.